Xo'sh. Ye, yo, hammaga assalomu alaykum bolalar. Sizlar bilan men da o'sha Michael. Yo, hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men o'sha Diego. Da bola. Biz o'sha kutgan survival ikkinchi qism bo'lar. Da bola, da. Серьёзно bo'lamiz, shaharli bo'lamiz, серьёзно. To'g'rimi? Ketdik. Kasmshi bilan bilamiz, kasmshi. Ha, zo'r, zo'r, zo'r. O'tirib chiqing, o'tirib chiqing, hamma yoqqa o'tirib chiqing, серьёзно. Bola Ramazon, nima Ramazon debdi. Ramazon muborak bo'lsin, o'tib ketgan bo'lsa ham, ha? Ha. Qitmir ishlaringizni tiching. Bola biz Minecraftga qaytdik. Nima sizlarga skinimni almashtirganimni ko'rsatganmidim, Diego? Ko'rsatganmidim, Diego? Nima? Skinimni almashtirganimni ko'rsatganmidim? Ha. Ko'rsatgan bo'lsam ham yangi skinim, bolalar qolgan narigi skinim o'chib ketdi. To'g'rimi? Diego mana kanaliga o'tib ko'rib olsanglar bo'ladi. Diegoniki ham almashdi mana. Mana qarab qo'ying, qarab qo'ying. Oo, chiroyli, chiroyligi chiqib ketdi. Uyalib ketdi bolalar. Bu sizga rahmat, do'stligimizga qaytalik deb yozgan ekansiz. Men unda Minecraft tushunganman, to'g'ri tushunganman, to'g'ri tushunmaganman, bilmayman men. To'g'rimi? Ha. Gapirib turing, ey Diego. Diego. Bolalar survival ikkinchi qism. Kutganlar uchun. Dami bor? Dami Asilbek? Kim edi Asilbek? Ha, nima edi? Asilbek degan bola bor, bola. Keyingi videoda olib chiqaman. A? Ha. Olib chiqamiz Asilbek. U ismini yashirmaydi. Ha. To'g'rimi? Da. Mana. Sizlar Diegoni ismini, mani ismimni 100 ta bo'lgandan keyin aytamiz. Mayli da. 100 ta. Qatliligimiz ham 100 tada. Bolalar qaranglar. Yo'q, qatliligimiz 120 tada bo'ldi. Qatliligimizni наоборот 50 tada aytishimiz kerak. Diego qattasiz o'zi. 50 ta 80 ta hech bo'lmasa. Давай, qatliligimizni 80 tada aytamiz. Xo'p, qaranglar bolalar. Anaqa biz sizlarga aytgandik. Ani Suv tarafga kelib turing. yuzimizni ko'rsatamiz deb. Bu atmen bo'ldi. To'g'rimi, Diego? Da. Bolalar ko'pchiligi obunachilarimiz oldimizga keldi, ba'zilari kelib turib, anaqa yuzlaringizni ko'rsatasizmi deydi, yo'q dedik. Admin bo'ldi. Shu bolalar. Xudo xohlasa. Ko'p obunachilar aytamiz. Ko'p obunachi bo'lganimizdan keyin albatta yuzimizni ko'rsatamiz. Da. 1000 ta. 1000 ta. To'g'rimi? Bolalar xullas mana Diego Ha. qattasiz. O, birinchi tug'ilgan joyimizdaman. Suv tarafga keling. Ha, suvdaman. Suv tarafda yuribman. Manaqa oppoqroq yer topib oldim, qarang. Ya bo'ldi, men o'zim topdim. Lekin qornim ochdi. Shu taraf g'alati Qornim yerda даже kuchli tug'ilibmiz. bo'lib qoldi. G'alati Yaqin yerda o'ylayman. spam bo'libmiz. Da. Bolalar baliq ham tutish kerak. Teleport qilaman desam, teleport ham ochiq ekanda. Yo'q. Da. Uyda tayoqcha oldim. Ya men topdim. Manimi? Ha. Ey, yo'q, siz turgan joyda. Ha, keling. Bahramand bo'lib keting. Shu suv tarafga kelingda. Mana. Suv tarafdamisiz? Ha, mana oldimda mol yuribdi. Hamma daraxtlarimni 9 ta qilyapman mollar. Mollar biz, bolalar deb. Bolalar aytgancha. Anu sirli odam degan videomiz bittasi 1000 nechtadir, bittasi 1000 ta ko'rilibdi bolalar. Sizlarga rahmat. Lekin obunachim o'shancha emas. To'g'rimi? Obunachi o'shancha bo'lsa, uxlab bo'lib ketadi. Obunachi o'shancha bo'lsa, men osmonda yuraman men. Qattasiz Diego? Bilmayman, xatlar darrov yuribman. Suvni ko'ryapsizmi siz? Yo'q. Shaxta paxtada yo'qmisiz? O'sha shaxta paxtadaman. Paxtadamiz. Ha. Короче, teparoq joyga chiqaman hozir. Ko'rasizmi, ko'rmaysizmi bilmadim. Ha, bo'shliqdaman, bo'shliq, bo'shliq. Короче, mani yonimda haligi g'alati o'rmon и o'zimizniki bor. E, ham bo'ldi. Ana shu ikkala basharasini to'g'risida turibman. Lekin mani joyim ochiq-ochiq bor. Lekin bunaqa joy ham emasda. Shaxta ko'rdingizmi? Katta. Yo'q. U yerda temirlar bor ekan, tushish kerak. Qattasiz? Bu suvni ko'ryapsizmi? Yo'q. Suvdan ancha uzoqdaman. To'q bo'g'lab o'g'li. Bola topolmayapman. O'natlarda ko'raychi. Bola hozir videoni to'xtatib turib, turamiz. Diegoni topgandan keyin yoqamiz. Hop. Bola mana. Topib oldim Diegoni. Qoravoy. O, qoravoy, qoravoy, qoravoy. Ketdik. Ketdik bola. Ketaveramiz, aşağıya qarab ketaveramiz. Bola sevamizdan bilsalaring kerak. Qatliligimizni Kommentariyaga yozib kommentariyaga qoldiring. yozib qoldiring. Ketdik. Qatliligimizni bilishmaydi-yu, qaysi shevaga tortayotganimizni. Да. Ya'ni Xiva, Piva, Buxoro. Chunki Qoraqalpog'iston bir yo'li bola. Man mana shu joyga kelgandim-da man. Qayerda? Mashdan keyin man unaqa ketib qoldim-da, u yerdan ketib qoldim. Shaharni bilmaydigan olibdi. Qattasiz, ey bari. Sizga mazza, mani yarimta qornim och qoldi. Maniga ham 3 ta qoldi. Baqa keling. Manga yarimta. Uni nima qilyapsiz? 8 bormi? Yo'q. Mandan ham gadaymisiz, ey. Man jonim qolmadi. Manda o'zi 7 ta anaqa daraxt bilan qo'y. Manda Boring bitta, o'ldirib keling. manda bittasi bor. Boring o'ldirib keling siz. Shu jonim yarim qolganda keyin hech kim tegolmaydi. Ha, xo'rami. Bolalar kommentariyada yozishibdi. O, mana. Diegoni akam deb o'ylaydiganlar bor ekan, lekin akam emas Diego. Kim nima deb o'ylarsin, lekin akam emas. To'g'rimi? Просто biz tanishmiz. Yes. Yes, Nima? of course. Nima, Please, urilyapsiz? America. A, qornim och. Men Bilib qolaman hozir. Voh, Tanasi ham qo'ymayman, ham Tosh bormi? kerak. Yo'q, o'sha. Ko'lab chiqaman. Menga ham kerak. Yeb olavering o'shalarni olib talanmasdan, Diego. Yo'q. Olibtaman. He, he, he. Ey, olibdi, olibdi bek. Bola biz hozir qayerdan narsa olishimiz kerak. Bo'ldi, kirka topdim. Kirka yasadim to'g'ri. Sakkizta etadi. Nima sakkiz edi? O'sha kirka uchun. Nima edi? Pechka uchun. Yarimta jonim qoldi. Bola qaranglar, biz Diego bilan boshqa viloyatli emasmiz. Bitta viloyatdanmiz. Да. Lekin tanishimiz xolos. Aka uka, opa singil, qarindosh urug' emas. To'g'rimi? Bola aytgancha shartni ham qilamiz, xudo xolasa yozishibdi. Qilichbozlik qiling. Narsalari. Qochmang. Kiring, kirib turamiz. Hozir men go'sht qovurib olay. Qasr qurib bering, nimadirlar. Qilganimizni yozmanglar-da. Ili obuna bo'lib yozinglar. Bola 77 ta bo'libmiz, xudo xohlasa. Enderman, ehtiyot bo'ling, Enderman. Ha, pastga qarab yuribman. Sunduq yasash kerak. Ana shu uychani Sunduq ichiga. Sen sunduq. Qayerda? Ana shu tezroq bo'lsa, uychani ichiga solib qo'yardim pechkachani. Sunduq sen. Cho'chqa. Qani, o'ldiravering. Hozir. Buni halol halol. Sal kattaroq Bu qo'ying. Minecraft ku. Nimani? Ey, yag'i yetadi. Va Ikkita sunduqni mana sunduq shu asadim, ikki ikkita. Mana ikki qo'ying, mana, ha, ana, to'g'ri. Ana. Sog' bo'ling. Eso, ey, rahmat. Xo'p, Siz ham yevoling. Men ikkita qo'y go'shti yeyapman. Men ham bor. Mani ham qornim och. Siz hozir man to'ydiradi. Mana, siz moning. Qaysini? Hozirchalik yashinib turing, keyin sizga mol go'shti qo'yib. Shundaki. O'ta o'rgimchini o'ldirib keling. O'rgimchi edi, ketdik. Ikkita o'rgimchi. Yo'q, xora. Qop-qora o'rgimchaklar. O'lib ketsinlar. O'sha o'rgimchaklar o'lib. Ay, Oh dey. oling shu ipini. O, ikkita berdi как раз. O'nita, o'nita ham oling. Ikkita. Qishloqmi? Ha. Tezroq o'ldiring, naryoqda ham bor. Ana. Menga tashlayapti bu xorani. O'ta zombi. Bo'ldi. To'rtta bo'ldi. Endi ikkalamizga ham qarmoq yasasak bo'ladi. Aka, Ketdik. muhim bormi zombi? Keling uyga, Diego. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Qani? Ya, ipilos. Duh. Diego olishyapsiz. Mana, ey, go'sht qo'g'irlab bo'libdi. Ha, olib yuring. Mani qornim to'q. Hop, нормально. Oldingizmi? Nima qo'ydingiz? Ha, cho'chqa go'shtini mayli bor. Voy, qochsiz. Qarang. Boring, yasang. Ey, zombi ekan. Sizmikin debman. Men sizmikin deb. Voy. Voy, voy, kel, voy. Resmen qiling. Joyimizni bilaman. To'xtang. Qayerdasiz, ey, nima bo'ldi? Daraxt ichida tug'ildingiz? Hmm. Ha, ba, bu yoqda ekan. Ketdik. Qayerdasiz? To'g'ri, spam bo'ldingizmi degan? Tug'ildingiz. Ha, onam qo'lidan tug'ilganman, ey. Hmm. Ey, duxopat qilmang, ey. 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 Yo'qol, yo'qol. Creeper. Yo'qol. Yo'q. Mana ular kerak bo'ladi. Creeperning foydasi bor. Endi mazza qilib yashayotgandik. To'xtang, qani? Men qayerdanman? E, bola topib olib videoni yoqsa maylimikin, a? Bilmadim. To'xtang. Ha, Mana, mana, mana. Shmola qilyapsiz. Suvni ichidan yugurib ketamiz, a? Napasimiz tugab qolsa lekin. Nopasimiz. Nopas. Ha, bo'ldi, mana eslan. Lekin xatariymi? Xatar. Xatar edi. Ma, bolalar, biz topib olib, men bolalar topib olib, ana qilaman. Videoni qilamiz. Video qilamiz. Uff, ancha yurdik, deb qayerdasiz? Qayerda? E? E? Bolalar Topdik. topib oldik, topib oldik, eson-omon topib oldik, eson-omon. Yema narsalar. Bu narsalar yo'qolib qolmabdi, yaxshi. Siz qarmoq yasaymiz. Tirik qolish uchun kurashimiz kerak. Ne? Yo'rg'an tushib ketdi. Ha, uni to'g'ri o'ldirib kelyapti nima? Yo'q. Sizda bitta qo'ydi juni bormi? Ha, bor. Yana bitta topsam bitta degan bo'ladi. O'nami? Kakras. Ikkita. Michael. Be. Baqa keling. Bitta qarmoq bor. Mana unaqa sandiqchaga solib qo'yapman. O'zi Bola, bola. Shu Diegodan so'rasalaring bormi? Baliq sutda qanaqa? Qanaqa baliq sutda Diego? Ha, normal. Yomon Har emas. doim baliqni men tutaman. To'g'ri. Men tutaman. Qarmoq, qarmoq. Bitta divan bor, Diego. Hoppa. Ha, bo'ladi. Manga. Qachon chiqargan? Jim turish kerak. Mahallada qo'shni O, ana xotinlar kelyapti. gapirib o'tirmang. Oppa. O bitta baliq bor. Oppa. Ikkita baliq bor. Mana bitta ish bor. O, Baribir kelamiz. Chiqib. Oppa. Nima go'shti bor. O. Uy. Kavon yo'q u baribir. O'qi. O'qi, Ha. yasash oson. U ana Nemo tushdi. Oppa. Bitta suv tushdi. Taqirma shu. Suv. Idish. To'g'ri. Oppa. Suv bor ekan ichida. Rosa tez kelyapti. Ha. Oppa. Mangachi? Dayga keladi. Aytdi. Bitta sizga bitta. Ikkita zombi go'shti bor. Oppa. Zo'r. Ha. Uy. Oy, sizga ham tushdi. Ha? Darajasi kammi? Ha. Qanday? To'g'ri, yo'q darajasi. Qanday och? Erta og'ribdi. Manga voy. Oh, xudo. Ana. Oo. Ha. O teri bor. Teri. Teri o'shanda nimadirlar yasasa bo'ladi. Bunday bosh kiyim yoki oddiy. Ah, Ah. Bosh aylantiribdi. Uydi. Нормально. Zem aqyapti. Qani. Hadi kelib. Sizga ham. Oppa. Ha, erta og'ribdi. Hozir mana shuni qilamiz, to'xtatamiz. Nima? Bo'ldi, ketdik. Bo'ldi. Yo'q, qarmoq. Yangi qarmoq. Darajasi to'la. Ha. Yo'q. Jayam emas, lekin to'laroq. O'rtacha. Baliqlarni solib qo'yib turaylik, a? Da. Ana shu suvni ichsak bo'ladi. Va. Kayf qilib. Ichyapsizmi siz suvni? Endi ishlasam ham qolmadi. To'xtab, bitta anaqa yeb olay. Va. Go'sht qilamiz, a, qo'g'iraylik. Qo'raylik. Hoppa. Cho'chqa go'shti. Baba da haya hada he baba o ba. Pa pa pa. Pa. Uyga kirishaveraylik endi. Ha, hozir loydan quraveraylik. Yo'q, e. Mana sandiqda o'shancha. Yo toshda qilamizmi? Yo'q. Toshda quraveraylik. Endi polini toshdan qilaylik. Polini toshda. Mana manikiga quramiz bir yo'li. Baliq tushganda chiqasiz, baliq tutasiz ketasiz. Yo'q. Gazga qo'yapman. Verstaka qo'yish kerak. Crafting table bu. Table deb yoziladi. Table. Crafting table. Table. C. Temir topdim. Oling. British. Ko'p ekan temir. O'zi bu sizdan bitta narsani so'rab qolgan bo'lardim. Shunaqa qiziqaman. Necha yoshingizga qiziqaman? Keyin unaqa qanday obunachilaringiz qanday ko'paytirib yuborgan? Ko'p, o'sha 300 dami, 400 dami nechta? Bizniki endi 77 tali. Shunga ham shukur qilish kerak. Meniki Diego, sizniki 37, 38, 39 ta. 100 ta bo'lishim kerakmi? Baribir Diego. Odamda ham insof kerak-da. Qilingda. Obunachilaringizga aytsangiz qiladi. Qilasizlarmi, bolalar? Aytgancha bolalar, anchadan beri video olganimiz yo'q, aytganimiz ham yo'q edi. Bolalar, biz tekinga Reklama qilmoqchi. reklama qilib beryapmiz. Faqat Bermayapmiz biz, qilib beryapmiz. qilib beryapmiz deb. Ha, bu. Faqat bizga obuna bo'lasizlar, like bosib, bizni kuzatib turasizlar mana. Qaranglar. Kanalga 7 yoki man deb yozasizlar yoki stiker. Ha? Masalan, mani kanalimni обзор qiling desalaring. Ha, mana. Lekin обязательно obuna bo'lib qo'yishinglar kerak. Endi ag'i videolarga havola. Boshqacha o'qib qo'yibman. Agar Telegram akkaunt bo'lganda, chat bo'lganda hozir сразу же hali Bola, rasmlarni Telegram tashladilar. kanalga ham o'tib qo'yinglar. Да. Telegram kanalga ham o'tib qo'yinglar. O'sha yerda ham qilamiz, bola. Xo'p. Diego otasi. Shaxtada. Bo'ldi. Bir stakdan ko'p oldim. Nimani? Tosh. Aa, nima ishlayapti? Bilmadim. Ishlayapti. Xo'p. Oo, uyda ham Manaqa ashu tagidagidaqa taxta olib keling, borasiz. Tagidagidaqa? Ha, mana. Ha, Qanaqadir boshqacha rang turibdi-yu. Ha, o'zimga aslahalar yasab olay. Menda bitta ham aslaha yo'q, Diego. Yo'q, bunaqa kiyim emas, to'g'rirog'i haligi лопатка, bolta shunaqa degandek. Voy. Ana. U ana как раз endi bitta divan yasasak bo'ladi. Menda ikkita bor, ha, o'shga qo'yib qo'ydim. Yana bir dona qo'yib ulasak, Yo'q, ikkita. Uchta, to'rtta bo'libdi. Qarang. Diego, mana yerda menda ikkita bor. Hop. И ana. Mana shu bitta daraxt chopib tursak, keyin bolta yasa olaman. Ida, menga ham kerak bo'ldi. Vayda. Juda mendan chiqadigan o'xshayapti. Hop, ishlamay yo'q. Hop, и mana. Mana ikkita bolta oldim. Menga ham bitta bering. O'sha atayin sizga oldim. Bering. Ha, mana. Ey, Alloh rozi bo'lsin. Qo'shnimizni hovlisida olov yondi. Tazagiga o'tib ketib qolov yondi, olov yondi. Bir balola, bir balola ovoraman. Bir balola, bir balola oqzoda. Ha, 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 ha. Sunduqda nechta bor anaqa? Nima? Qo'ydim. To'rtta. To'rtta? Bitta yasasak bo'ladi. O'sha bitta yasasak bo'ladi xolos. Menda ikkita bor aytgancha. Yoningizami? Ha. Bo'lsa yasasak bo'ladi. Qilaymi? Ikkita. Как раз. Ha, krasinchi. Aytingchi. Krasinchi. Xo'p. Yana bir dona qo'jini kerak bo'lyapti. Mana topib keling. Ne qadar topaman? Qornim och. Zombi kirib oldi uyga. Zombi emas, to'g'ri, anaqa suv zombisi. Qayta bilan uryapti. Ha, yo'q, to'g'ri. Hop. Voy. Uydi. To'xtang, bunaqa kravat yasab olaylik. Kravat bitta yasadi mana. Bormi? Ha, bir dona. Yana yasang. Sandiqda yana 3 ta bor. Ya, qarang. 3 tani oldim sandiqdagi. Ha. Ili 5 ta bo'ladi mendagi bilan. Keyin yana bitta bor sandiqda. Yana bormi? Ha. Alohida yana bitta bor. Bitta anaqa turibdi, keling. Bo'ldi, mana uyimiz ham bitdi. Baqa keling, mana buni urish ur. O'ldirib turman, yasa olay. Voy. Bo'ldi. Suv zombisi. Ketdi, Ayol, uyga, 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 uyga. Keling, keling, keling. Qoching. Hozir o'lib qolaman. Nega kelavering? Qaqa. Ay! Keling tez uyimizga. Men yarimta jonim qoldi, ey. Keling. To'xtang, men divanga bosib qo'ying. Oqzoda, oq. Va o'ldim. Yo'q, e. Ha. To'xtang. Hozir teleport qilaman. Voy, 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 voy. O xudo. Teleport qildim. Odamlar qo'shadi, ey, Vaqtida keling teleport siz. qildim. Voy, yana o'ldim. Harakat. Mana men uyda ichidaman, birov teleport qilavering. Давай. Ana, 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 yoting, yoting. Yana bormi? Oo, yoting, yoting, yoting. Oy. Oh, yaxshi qoldi. Ana narsa. Yarimta jonim qoldi. Nima? Yarimta. Yaxshi. Creeper yuribdi. Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, uy emas. Ke, ke, ke. Iloji boricha uzoqroq qolib ketaman. Zara qolib ketib portlatdi. Ana, bo'ldi. Suvni ichiga tashlab qo'ydim. Endi To'xtang, bizga Portlasa manaqa, ham manaqa ish kerak, bo'ladi. ey. Bizga manaqa kerak. Manaqa daraxt kerak, boring ovlab keling. Qanaqa? Manaqa. Manaqa do'stga kerak. Bo'ldi, gap yo'q. Boring. Ey, ma boltam qani? Xatamlaman. Ey, menda ikkita o'q qolibdi. Bering. Sal ketroq ketganroqmidi siz? Ha. Nima qilaman dedim. Ha. Ey, gazga narsa qo'ydim. Yo'raymi qo'ydik o'shani? Ha, yo'q. O'lmadim. Mani to'q. Ikki marta o'ldim hozir o'zi. Bolalar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun biz harakat qilamiz. Jonimizni xatarga qo'yibdi be. Ya, tavba qildim. Ya, ko'mir. Kirkizam menga tushib qolibdi. Ko'mirdan biz Aytdim-ku, kirkizam menga tushib qolibdi. Qanday qo'shay? Ha, dem. Ey, yo'q, bilan kelib. O'sha yerda o'zida yangi narsalar yasab keladi. Kelasizmi? Kelyapsizmi? Man bashki, bashki. Yo'q, man topolmayapman hali. Qayerda ekan u? Kim bu? Ko'san nima foydasi bor? Ko'zi qora. Aytingchi. Eski trendlardan biri. U ana. I. Topdim. Voy, nima qilib qo'ydim? Na, nima bo'ldi? Maniga narsa qo'yib qo'ydim. Bir stakni yo bir stakdan ko'proqmi yasab ketsam, bo'ladi. Nima? Ish qilib oppoq basmi? Nima oppoq emas? Anaqa to'g'ri daraxtdanmi? Ha, shunaqa to'g'ri daraxtdan. Zo'r boshqacha daraxt bo'ladi-ku. Yo oppoq daraxtdanmi? Oppoq emas. Oppoqdan olib ketsangiz biror nima ishlab qoladi. Давай. Ishi ham chiroyliroq bo'ladi omborxonaga. Omborxona qilsak. Ana kichkina uyda yoki yangi quramiz. Menga ozgina yetadi. Ikkita kerak xolos. Ikkita? Men bir sakdan olib kelyapman. Kerak. Lekin oqdan kamroq. Oq kerak emas. Suvi yo'q a bizda. Suvi? Ha, yo'q. Kuchli ko'rib qo'y. Sizda ham Lekin yo'qmi? Sanoqda bo'lishi mumkin desam. Sanoqda yo'q ekanda. Yo'q. Biror nima berib o'rgatsa bo'lmaydimi? Yo'q. Keling, bo'ling, ne aytasiz? Ha, lekin go'sht berib ko'ringchi. Hech cho'chqa topdim. O'ling. Onasi bilan ekan o'ldirmayman. Rahm shafqat qildi. Bolasi yig'laydi. Aytadi. Bolasini o'zi olib ketmasin. Ha. Va bolasi go'sht bermaydi. Rahm. O'ta ko'mir bor ekan o'sha. Ko'miringiz bormi sizni? Ko'mir yo'q. Aa, ana. To'xtang, teleport qilyapman. Boring. Qani endi uyalmadik. Uni qolgan joyiga qurib qo'ying o'shani. Mana qarang-ey. To'xtang. Restakda anaqa yasa olay. Hamma narsani shu 33 ta olibman. Ha, 33 tami? Yo, anu daraxt o'zini hozir agar bunaqasini ko'rsa, ikkita-ku 4 ta olibman. Yaxshi. Endi anu oq daraxtni ham qo'yaylik. U ham kerak. Ana sundukni olib keling men oldimga. Ichida narsalar qanday qilaman? Olib kelaverasiz. Tug'yapti-yu ichida narsalar. Farqi yo'q. Qani sig'amikan? Qarshi. Soda. To'xtang, men o'zim qayerga joylashtirishni aytaman. Keling uyga tezroq. Yuguryapman. Ket, ket. Versak. Tepasiga qo'y. Xolos. Qani, mana degan. Hoppa. Endi verstakdan nima? Narsalarni qo'ying deb. Eshik yaqinida. Keyingi videoda qilamizmi? Texnologiya. Bundan ag'ini? Qaysini ag'ini? Mana shu xullas bitta uyda, ko'raylik. Uyda nariyog'ini. Keyingi videoda qilamizmi? Ha, bo'pti. Endi qilib turing. Mana ham yoqib qo'yaylik. Ha, yo'q. Ey, zo'r. Hop, uy qo'y. Ana. Qochsiz. Bitta voy. Ha, mana. Mana bitta qilib qo'yaylik. Yo, bolalar, hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Like, podpiski. Да, bola.